konsert bilan tabriklayman. Rahmat. Oldingi hayajon qanday edi? Konsert sahnaga qadam qo'yganingizdan keyingi hayajon qanday bo'ldi? Endi misol uchun konsert boshlanayotgan vaqtida umuman hayajon bo'lmadi. Boshida umuman hayajonlanmadim. Keyin o'zi xalq bilan suhbat qurgandan keyin, xalq bilan gaplashganimizdan keyin ozgina o'zi hayajonlanishni boshladim. Qo'rqotganmikin, har xil xayolga borar ekan, har bir san'atkor. Biz shuncha yildan beri, 17 yildan beri har bir san'atkor konsertiga tushsak, har doim o'ylardik, qanaqa gapirarkanmiz, qanaqa ijod, shunday tarkim, 2 soat turishi o'zimikin degan narsalarni har doim o'ylardik. Lekin juda ham og'ir ekan, chunki hamma sizga qarab turadi. Video qilib qo'ymasmikinman, shunani noto'g'ri aytib qo'ymasmikinman degan fikrlar bo'ladi. O'shaning uchun men to'g'risini aytsam, juda ham qattiq hayajonlandim. Bundan muxlislarimizdan uzr so'raymiz, chunki hayajon baribir bo'ladi. Konsert oldi kutilgan va konsert boshlangandan keyingi holatlar kutilmagan qanaqa holatlar bo'ldi? Konsertda qanaqa kutilmagan? Mana menda misol uchun shuni aytishim kerak bo'lgan joyda o'ynab yuribman. Endi to'g'ri, odam baribir qanaqadir nima deydi, jo'shqinlanib ketadi deydimi? Shunaqa bo'lib ketib qoldim, chunki men kupletimni esimdan chiqarib qo'ydim. Men aytishim kerak bo'lgan joyini aytishim kerak, lekin esimda edi, lekin o'ynab odamlarning xursandchiligini ko'rib yodimdan chiqarib qo'ydim. Shu joylar ozgina xato bo'ldi. Xudo xolisa bu xatoni to'g'rilaymiz. Xudo xolisa Allohdan hammasi yaxshi bo'ldi. Xursand bo'ldim. Konsert repertuarini kim tuzdi va nimaga asoslangan holatda qo'shiqlarni tanladingiz? Konsert repertuarini bizani konsertimizga rejissyorlar yotgan otamizdan Hojiniyoz turib tuzdilar. Butun konsertni boshidan oxirigacha rejissyorlikni Jamshid Hojiniyoz bobolar va repertuarini ham Jamshid Hojiniyoz tuzdilar. Endi shu 7dan 70 gacha deydi-yu, o'shanga qarab shularni bizaga keladigan muxlislarga qarab qo'shiqlarni ham birma-bir terib chiqdilar. Bu qo'shiqdan keyin bu qo'shiqni qo'ysak, misol yoshi katta insonlar bor, yoshi kichkina ukalar, akalar, singillar bor dedilar, o'shalarga mos tushib ketadi deb qo'ydilar. Bloklarni o'shanga qarab ajratdilar. 3ta blok bo'ldi konsertda. Konsertda nechta yangi qo'shiq ijro etildi? Konsertda 4ta yangi qo'shiq ijro etildi, lekin undan tashqari eski qo'shiqlarimizni ham boshqa talab yangi hayotga qaytardik, chunki bulardan Durdona, Keragimsan yo'q, undan tashqari Ko'payaman, Ay ay deb nomlangan qo'shig'imizni yangi yaratdik. Hozir aytolmadim, qanaqa o'tib ketganini ham to'g'risini aytsam sezmayman. Rostakasin biz o'tkazib oldikmi konsertni, odamlar hayajon bor. Konsert nomini kim tanladi? Konsert nomini Jamshid akam bilan, Jamshid Hojiniyoz bilan birga maslahatlashib tanladik. Nima uchun? Yoron degan qo'shig'imiz oxiri chiqqani bo'lganligi uchun, o'sha oynay jahonlarda ketib, radio to'lqinlarida ketganligi uchun nima deb nomlaymiz qo'shig'ini deb maslahatlashdik. Yoron degani zuvchayishi bo'lganiga shu yoron deb nomladik. Repertuar tanlash vaqtida qo'shiqlarni ustida tortishuvda bo'ldimi va qaysi qo'shiq ustida uzoq tortishuv bo'ldi? Endi tortishuv, lekin mana biz hozir 4ta yangi qo'shiq qilgan bo'lsak, ona deb nomlangan qo'shig'imizni aranjirovkasini Jasir Badalboy yozdi. Musiqa sayqalini Shahboz so'zlarini ham Shahboz yozdi. Biz xursandmiz, chunki Shahboz bizga bir 6-7 yildan beri narsa yozib bermasdi. Har doim qochib yurardi. Mana Xudoga shukr, rahmat shu bolaga ona haqidagi qo'shig'imizni o'zimizdan ta'sirlandik bu qo'shiqdan. Biz shunaqa qo'shiq kutuvdik o'zimizdan. Endi mana Xudoga shukr, mana xalqimiz bu narsaga baho berishdi. Hammaga yoqdi deb o'ylayman. Yangi ijro etilgan qo'shiqlaringizning ichida o'zingizning yuragingizga yaqin bo'lgan qo'shiq bu? Ona. Ona. Ungacha bo'lgancha. Ungacha bo'lgani Gulirano. Yangi qo'shig'imizdanmi? Yo'q, ungacha hozirgina yetdilar yangi qo'shiqlardan ona yaqin ekan. Ungacha bo'lgan o'zingizning repertuaringiz. Salima deb nomlangan qo'shiqimiz o'zimizga yoqadi. Soati. Bir dona. Bir dona. Kaset dasturidagi duetlar ham to'xtalib o'tsangiz. Endi biz mana do'stimiz Shohrux rapper va undan tashqari Shohruxxon va Munisa Rizayevalar tashrif buyurishdi. Bu insonlar bizga eng yaqin bo'lgan show biznesdagi eng qalin do'stlarimiz bo'lib, ularga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Chunki ularning konsertligida mana 3 kishi ham bilasiz, xalqimiz, elimiz suygan san'atkorlar.
bu insonlarga ham mana shu konsertiga tushganimizda niyat qilib chiqib ketardik. Mana xudo xolisa shohdagi konsert beraylik biz ham. Shohruh reperdagi misol billa misol sahnada turaylik biz ham. Undan tashqari Munisa Rizayeva ham bilasiz, pozitivniy qiz. Har doim shu qiz bilan duet etkimiz kelgan. Billa etganmiz ham duet. Mana xudoga shukr. Bugun mana bitta sahnada o'zimizni Yakkaxon konsertimizni ijro etdik. Va hammaga bizani konsertimizga tashrif buyurgan va qolaversa shu konsertimizda yelib yugurgan insonlarga, qolaversa sizlarga kattakon rahmat. Biz xursandmiz. Chunki hayajon ham hozir kuchli bo'yapti va biroz ketmadi hayajon. Ertaga xudo xolisa ikkinchi kuni, o'sha ikkinchi kunga tayyorgarlik ko'ramiz. Anidanda hayollaringiz kechayotgan. Endi mani hayolimdan kechayotgan narsa ertaga ikkinchi kunda bugunga qilgan xatolarimni takrorlamaslik, bundan tashqari xalq bilan ko'proq muloqotda bo'lish. Ko'proq deganda nima? Oshirolmasdan, joy-joyida, chiroyli so'zlar bilan xalqimiz bilan muloqot qilish. Ertaga xudo xolisa bu narsani kechasi bilan o'ylab chiqaman va o'zim ustimda ishlayman. Yana bir konsertga taalluqli bo'lmagan savol. Shuncha yildan beri guruhni ahilligi sir. Bizani endi bu sirmas, sirmas. Bu endi bizani bizda unaqa narsa yo'q, ahilli deganda u однозначно. Bu anaqasi yo'q, lekin bizda shu bir-birimizni tushunib, necha yildan beri kelamiz, bizda unaqa har xil xayollar bo'lmaydi. Menda unaqa bo'lmaydi, bunda ham men javob beraman, xayolida unaqa narsa yo'q. Eng muhimi guruhni tarqalib ketmasligi, guruhni ahilchiligiga pul aralashmasa. Va bundan tashqari bilasiz o'zingiz hamma birinchi o'chirda shu narsa bo'yicha urushib janjallashib ketishadi. Men xohlardimki shu o'rtog'im bilan, do'stim bilan undan tashqari shu Afroz guruhida ikkalamiz ishtirok etamiz. Hech qachon bir bizani oramizda shunaqa pul, undan tashqari har xil intrigalar, o'sha har xil bir noto'g'ri so'zlar bo'lmasin, ilohiy muqobatimiz abadiy bo'lsin. Har doim bir-birimizni ko'rganda, oilamizni ko'rganda xursand bo'lib yuraman. Yakkaxon qo'shiq ijro etish degan fikr bo'lmagan. Yo'q, umuman unaqa narsa o'ylamaganmiz, chunki biz maktab davridan birga chiqqanmiz. Maktab davrida ham shu Durdona deb nomlangan qo'shig'imizni 10-sinfda ijro etib yurardik. Prosta xirgoy qilib yurardik. Jamshid hali aytib o'tdi, konsert dasturida 80 ming so'm Jamshid olib chiqqan. 75 ming. Endi jam 75 ming dotdi, o'zi 80 ming ketgan. 160 ming so'm. Durdona deb nomlangan qo'shig'imiz yaralgan. Rahmat, sog' bo'linglar. Sizlarga ham kattakon rahmat. Rozi bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat.